علم الأصول أربع أحكام أدلة دلالة حكام. فالأول الأحكام في قسمين تكليف ووضع بغير مين. أما التكاليف ففرض سنة إباحة كراهة وحرمة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، Sulhih dersimizi devam ettiremiz. Biz ötken dersimizde mefhum babaya kelbi tohta genedik. Musannif rahmehullah itedi ki babul mefhum. Kavluhu ve emmel mustafadu min fahvel elfadi ve işaratiha ve huvel mefhum. Fe erba'atu adrubin. Şarh itedi. Şer'al musannifu rahmehullah fi beyanil mefhumi ba'da kelamihi ala ma yeteallak bil mantuq. Ve huma minel mebahithil esasiyeti fi usulil fiqh. Mantuq haqida gapirib bo'lgandan keyin mafhumni bayoniga kirishdi, deyapti. Va huma mantiq bilan mafhum bobi minal mabahisil asosiyya fi usul fiqh, usul fiqhdagi eng asosiy boblardan. Li anna dalalatal kitobi va sunnati ala al ahkami imma min mantiqil lafzi aw min mafhumihi. Chunki kitob va sunnatni hukmlarga dalolat qilishi yo mantiqdan bo'ladi yo mafhum jihatdan bo'ladi. والمراد بفحف اللفظ ما نبه عليه اللفظ. فحف اللفظ دا مقصد شو لفظ دا علنجان معنى يعني لفظ إشارة علنجان معنى. قال في المصباح المنير فحف الكلام معناه ولحنه. فحف الكلام دا بترب شو سوزن معنى سجاية الأركان. وقال الزمخشري عرفت ذلك في فحف كلامه بالقصر والمد أي فيما تنسمت من مراده بما تكلم به. Tanassama o'zi biron bir narsani hidi sezishga, biron bir narsani hidini sezishga ham aytiladi. Bu yerda endi tanassamtu min muradihi bima takallama bihi aytgan so'zidan tushungan ma'no demoqchi. Gohida bir kishi biron bir narsani aytadi-yu, siz ochiq aytgan so'zidan boshqa nimagadir ishora qilayotganini tushunasiz. Nimagadir ishora qilayotganini tushunasiz. Mana shu go'yoki araftu zalika fi fahwa kalamihi desa o'sha paytda qo'llaniladi bu. Ammo to'g'ridan to'g'ri so'zini tushundim desangiz, ya'ni mantiqni iroda qilayotgan bo'lsangiz, uni hojati yo'q edi. Lekin bir so'zni aytib boshqa bir narsaga ishora qilayotgan bo'lsa, o'sha ishorani gohida siz tushunsangiz, anglab yetsangiz, tanassamtu min muradihi bima takallama bihi. Gapirgan paytda so'zidan mana shu narsani maqsad qilayotganini tushundim yoki sezdim degan deysiz o'sha paytda. Fahval lafzi, demak fahval lafz deb nimaga aytiladi? Ma afadahu lafzu min ma'na. Lafz dalolat qilgan ma'no, lafz ifoda qilgan ma'no, lekin duna an yusarrah bihi, qarang, ochiq aytilgan bo'lmaydi. Ochiq aytilgan bo'lmaydi. Shunga ishora qilayotgan bo'ladim. Qawluhu wa huwa al-mafhum. أي إنما يفهم من غير منطوق اللفظ يسمى فحوى فحوى ومفهوما. لفظنا منطوق دان باشقا يول بلان شنو لديجان معنى جان ما دي لده فحوى يكي مفهوم دي لده. ففحوى اللفظ ما أفاده اللفظ لا من صيغته. دمك فحوى اللفظ دي بترب شو لفظ إفادة قلاديو لكن وزن صيغة سبلان ماس منطوق بلان ماس. وهو يقابل المنطوق يعني مفهوم بمعنى ضد منطوق ضد. فالمنطوق عند منطوق تعريفه لما كان منطوق تعريفه ما دل عليه اللفظ في محل النطق ديت. ما دل عليه اللفظ في محل النطق يعني بونا ما دي سيقول هذا لفظنين شو نطقتان علنجان دلالته. لفظنين نطقتان علنجان دلالته دي سيقول بلاده. خب أي إن دلالته تكون من مادة الحروف. يعني من أبو لفظ دلالته شو كلمة قيس حرف لردان تركب طب كم بسا أزاق قيس حرف لردان تركب طب كم بسا وشا معنانا تشنش لقمز بمنطق دي لده. من مادة الحروف التي ينطق بها كدلالة قوله تعالى فلا تقل لهما أف على تحريم التأفيف للوالدين. من شو آياتان أطانقا أف تبعيدش حرام لقنا تشنش مزبو mantiq deyiladi chunki ochiq uf deb aytmanglar dedi. Va qawlihi sallallohu alayhi va sallam fi sa'imatil ghanami zakah yadullu ala wujubi zakati fil ghanami sa'ima wa hiya allati ta'kulu min al-ard. Mana bu hadis ham podadagi
qo'ylarda zakot vojib ekanligiga mantuqi bilan dalolat qilyapti. Xo'p, va ammal mafhum, mafhumchi ta'rifi nima ekan? Fa huwa ma dalla alayhi al-lafzu la fi mahalli an-nutqi. Lafzning nutqidan emas, mafhumidan olingan dalolat deymizda endi. Nutqidan emas, mafhumidan olingan dalolat. Masalan, kal ayati as-sabiqa fa inna mantuqaha tahrimu at-ta'fif. Masalan, yuqoridagi oyatni o'zini misol qilib keltiryapti. Oyatni mantuqi ota-onaga uf deyish haromligini ifoda qilyapti. U yustafad min al-i'timadi ala al-lafzi va mana shu lafzga suyanib turib yana qanday ma'no olinadi? Tahrimu sabbi va darbi, ota-onani haqorat qilish, urush haromligi ham tushuniladi. Ama kana fi ma'nahuma, haqorat qilish urushning ma'nosida bo'lgan boshqa amallarni ham haromligi tushuniladi. Va hada huval mafhum min al-aya, oyatdan tushunilayotgan mafhum mana bu deyapti. Bu endi mafhumga misol. Ba'zilar المنطوق هو المعنى المستفاد من صريح اللفظ ديد معنى المستفاد من صريح اللفظ açık lafzını özüden alınan mana ama mafhumnu huwa al-ma'na al-lazim lil-lafzi wa lam yusarrih bihi wa lam yusarrih bihi ma'na al-lazim lil-lafzi wa lam yusarrih bihi lafzdan lazim bo'lgan ma'noyu lekin açık aytilmagan lafzdan lazim bo'ladi shu ma'no tushuniladi lekin açık aytilmagan bo'ladi bu mafhum deyiladi amma mantuq esa huwa al-ma'na al-mustafad min sarih al-lafzi açıq lafzni özüden alınsa mantuq lekin lazimidan alınsa ma'na al-lazim lafzda lafzga lazim bo'lgan bir ma'no bo'lsa-yu va bu ma'no açıq aytilmagan bo'lsa al-ma'na al-lazim lil-lafzi va lam yusarrah bihi bu endi mafhum deyiladi demak e'tibor bersangiz qarang hozir mantuq bilan mafhumni ta'rifini aytdi. Mantuqni ta'rifida nima dedi? Ma dalla alayhi al-lafz dedi. Xo'p, mafhumdachi? Mafhumda ham ma dalla alayhi al-lafz deyapti. O'sha lafz dalolat qiladi. Ya'ni mafhumga ham lafz dalolat qiladi. Lekin ochiq aytilgan bo'lmaydi. Ochiq aytilgan bo'lmaydi. Ochiq aytilgani mantuq deyiladi. Shu ochiq aytilmasdan ishora qilingan bo'lsa, tushunilgan bo'lsa gapdan, o'sha lafzdan, nutq qilingan lafzdan tushunilgan ma'no bu mafhum deyiladi. Shunga qavluhu fa arba'atu adrubin endi mana shu mafhumni o'zi qanchaga bo'linar ekan 4 qismga bo'linadi deyapti va hiyal iqtido wal ishara wat tanbih va dalilul xitob dedi va dalilul xitob va qad masha al musannif rahimahulloh ala anna al iqtido wal ishara min qabil al mafhum musannif rahimahulloh iqtido va ishara ya'ni dalalatul iqtido va dalalatul isharani nimalar jumlasiga kirgizdi? Mafhumni qatorga kirgizdi. Min qabilil mafhum. Wa min al-usuliyina man yaj'aluhuma min qabilil mantuqi ghayri as-sarih. Ba'zi usuliylar bo'lsa, mantuqga kirgizadi, lekin mantuqni ikkiga bo'lib turib, sarih bo'lgani bor, sarih bo'lmagani bor. Sarih bo'lmagan mantuqga kirgizadi. Fa yuqassimu al-mantuqa ila sarihin wa huwa ma wudi'a lahu al-lafzu wa dalla 'alayhi bil mutabaqati aw at-tadammun wa ghayri as-sarih. وهو ما لم يوضع له اللفظ بل يلزم مما وضع له فيدل عليه بالالتزام وما مشى عليه المصنف اجود لانهما يفهمان من الكلام فهما ولم ينطق بهما مطلقا خب بنا والله لم تشنشن شن ازغنا دوستكا يازب تشنترشكا احتياجمز بوسا كيري دلالة اللفظ تقسيم دلالة اللفظ باعتبار محل النطق چونكي لفظن دلالته باشقى اعتبار بلان يعني تقسيم اعتبار لكن بو حاضر قيس اعتبار بلان باعتبار محل النطق نتشي قبل امس ikkiga bo'lamiz. Mantuq va mafhumga bo'linadi. Mantuq va mafhumga bo'linadi. Mantuqni o'zi ba'zi ulamolar nechiga bo'lgan dedi? Sarih va g'ayri sarihga bo'lgan dedi. Shundaymi?
Mafhumun özü yine ikiye bölünadı. Mafhum muvafaka. Mafhum muhalafa. Hop qarayla hazır lafızın dalalatı nutq. Yani nutqdan kelib chiqib dalolat qilyaptimi yoki mafhumdan kelib chiqib dalolat qilyaptimi shu e'tibor bilan ikkiga bo'linadi. Mantiq yo mafhumga bo'linadi. Xo'p, mantiqni o'zi ikkiga bo'linadi. Sarih bo'ladi. Bu agar dalolat mutobaqa yoki tadammun bo'lsa sarih. Agar dalolatul iltizam bo'ladigan bo'lsa bu g'ayri sarih. Mutobaqa va tadammun iltizamga yana kelamiz inshaalloh buni tushuntiramiz. Lafz to'liq ma'noga dalolat qilsa mutobaqa. Shu ma'nolarni ba'siga dalolat qilsa tadammun. O'zidan tashqari ma'noga dalolat qilsa iltizam. Ha, iltizam deyiladi. Shu mutobaqa tadammunga dalolat qilsa bu sarih mantiq mantiqga kirgizamiz. Iltizam dalolatul iltizam bo'lsa bu g'ayri sarih bo'ladi, degan buni ishora, iqtido, ima deyiladi. Uchga bo'linadi. Ha? Endi qarang. Mafhum esa mafhum muvafaqa, mafhum muxolifa bo'ladi. Shundaymi? Mana shu yerda hozir musannif nima deyapti? Musannif mana bu xilof hammasi mana bu o'rtadagi qismda. Mana shu qismda xilof bor. Mana shu qismda xilof bor. Dalolatul iltizam bilan olingan dalolatlar ishora, iqtido, imani mantiqga kirgizib g'ayru sarih deymizmi yoki mafhum bobidanmi? Tushunarlimi? Hozir nima dedi? Mafhum 4 qismga bo'linadi dedimi? Mafhum 4 ga bo'linadi dedi. Shunda musannif nima kirgizdi? Mafhum, mafhum muvafaqa, mafhum muxolafa va iqtido bilan ishorani ham nimaga kirgizdi? Mafhumga kirgizdi. Tushunarlimi? Shunda musannifning nazarida mantiq 2 ga bo'linmaydi. Mantiq 2 ga bo'linmaydi-da mutobaqa tadammun dalolati mantiq ostiga kiradi. Bo'ldi. Mantiqni sarih g'ayri sarihga bo'linmaydi-da. Qolgani dalolatul iltizam bo'ladi-da, mafhum deb turib, mafhumni shunda 4 ta turini hisoblagan bo'ladi. Tushunarlimi? Iymon keladi hozir farqi, lekin iymon ham o'zi nimaga kiradi? Ba'zilar aytgandek xilof bor, yo mantiq g'ayri sarih yoki mafhumga kirishligida. Demak, xilof mana shunda. Mana shu o'rtadagi qismni ba'zilar mafhumdan hisoblashgan, ba'zilar mantiqni ikkiga bo'lib turib, mantiq g'ayri sarihga kirgizishgan. Tushunarlimi? Bu dalolatul lafzni bi'tibari mahalli nutq. Biz o'tgan darslarda o'tuvdik. Buni shunchaki nima qilish uchun aytib ketyapman? Tasavvur hosil bo'lish uchun. Taqsim dalolatul lafz nima deymiz buni? Bi'tibari quvvati dalala deymiz. Shu dalolatni quvvatiga qarab, quvvati kuchli kuchsizga qarab turib yana qanchaga bo'linadi? 4 qismga bo'lsak bo'ladi buni. 4 qismga bo'lsak bo'ladi. Agar madalla ala ma'nan vahid. Faqat kina bitta ma'noga dalolat qilsa buni nima deymiz? Nas bo'ladi. Xo'p, agar madalla ala aksar min ma'na bittadan ortiq bo'lsa, ha? Va buni ahaduha arjah. Shu ma'nolarning biri kuchliroq bo'lsa, bu nima deymiz? Buni o'zini ikkiga bo'lamizda. Bi nafsihi bo'lsa, bu zohir bo'ladi. Bi g'ayrihi bo'lsa, bu muawwal bo'ladi. Tushunarlimi? Amrni masalan asli nimaga dalolat qiladi dedik? Vojiblikka. Lekin mustahab bo'lish ehtimoli ham bor. U ehtimol zaif. Lekin amrni o'zi hech qanday dalilsiz kelsa ham zohir vojiblikda. Bu binafsihi ahaduha arjah binafsihi. Lekin muawwal qaysidir dalil kelib turib, muayyan amrdan maqsad mustahablik iroda qilinganligiga dalolat qilgan bo'lsa,
Mana shu mustahablik ma'nosi kuchliroq deymiz vojiblikdan ko'ra, lekin bu kuchliligi sig'ani o'zidan emas, boshqa dalil bilan bo'ldi. Bu avval. Endi nima deymiz? Ma dalla ala aksar min ma'na va la murajjaha li ahadiha deymiz. 3-chi. Bu nima bo'ladi? Mujmal bo'ladi. Demak, bi'tibari quvvati dalala qancha qismga bo'linar ekan? Zohir, 3-chisi muavval, 4-chisi mujmal. Bu boshqa taqsim, bu boshqa e'tibor bilan. Ikkalasi boshqa-boshqa e'tibor bilan. Musannif sharih nima deyapti? Ma masha alayhi al-musannif ajwad deyapti. Demak, mana bu xilofda hozir ishora, iqtido, imolarni mantiq g'ayri solihga kirgizganimiz afzalmi yoki mafhumga kirgizganimiz afzalmi? Nima deyapti? Mafhumga kirgizganimiz afzal. لأنهما يفهمان من الكلام فهما ولم ينطق بهما مطلقا ديت چونكي حقيقتا بو شونچكي سوزدن تشونيلادي لكن نما ماس اچق айтылмаяпты аз келади иқтидо ишораларни тушунтирамиз اچق айтилиётган йўқ шунчун нимага киргизганимиз афзал мафҳумга киргизганимиз афзал деяпти энди бу шунчаки тақсимдаги ихтилоф ла мушаҳҳата фил истилоҳ деймиз хўп қавлиҳу ал-аввалу ал-иқтидо ва хува ал-идмор الضروري لصدق المتكلم إلى آخره أي الضرب الأول من المفهوم دلالة الاقتضاء ومعنى الاقتضاء أن الكلام المذكور لا يصح إلا بتقدير محذوف ضرورة اقتضاء معنى سنميكا ذكر قلنجان سوس صحيح دب إتبارك علم ميدة إلا ما ندر تقدير قلش مسكري ولده ضرورة agar shu taqdir qilinmasa, biror bir ma'no taqdir qilinmasa, so'z sahih bo'lmaydi. Yo aqlan yo shar'an sahih bo'lmaydi deyshada. Shunga ko'ra ba'zilar nima deyshada? Dalalatul iqtido hiya dalalatul lafzi ala ma'nan maskutin anhu. Dalalatul lafzi ala ma'nan maskutin anhu. Lafz sukut qilingan bir ma'noga dalolat qiladi. يجب تقديره وشا سكوت قلنجان معنانا تقدر قلشمس واجب بولادا نمو اوچن لصدق الكلام سوز صادق بولشو اوچن يالغان ببقو مسلقو اوچن او لصحته شرعا او عقلا يوك شرعا يوك عقلا صحيح دب اتبار قلنشو اوچن البت وشا تقدر قلنمسا معنى طورب ميدا يا شرعا يا عقلا طورب ميدا يا جب نمو ببقالادا يالغان ببقالشك طور كيلادا shu gap yolg'on bo'lib qolmasligi uchun nima qilamiz taqdir qilamiz. Xo'p, aytayaptiki va zalikal mahzufu huwa al muqtada. Osha hazf qilingan, biz taqdir qiladigan ma'noni nima der ekanmiz? Muqtada deymiz. Muqtadi emas, muqtada ism maf'ul. Yoki ba'zilar mudmar deydi. Yo mudmar deymiz yo muqtada deymiz. Ay alladhi yaqtadihi sihhatu al kalam va yatlubuhu. Ya'ni so'zni sahih bo'lishi uchun taqozo qilingan ma'no yoki so'zni sahih bo'lishi taqozo qilgan yoki talab qilgan taqdir qilingan ma'no. Va ma'na ad-daruri ay tad'u ad-daruratu ila idmarihi. Nima uchun daruri deb aytdik? Chunki shuni taqdir qilishga zarurat bor. Fala tastaqimu dalalatu al-kalam illa bi taqdirihi. Uni taqdir qilmasak gap to'g'ri bo'lmaydi. Va qawluhu li sidqi al-mutakallim bayanun lis-sabab alladhi awjaba taqdir al-mahzuf. Demak, gohida biz so'zda tushib qolgan ma'no bor deymiz. Taqdirda ma'lum bir lafz tushib qolgan yoki ma'lum bir ma'no tushib qolgan deymiz. So'zni nima uchun endi shu taqdirni biz zikr qilamiz? Nima uchun taqdir qilamiz biron bir lafzni? Sabablari 3 ta sabab. Yo li sidqil mutakallim yoki li sihhatihi shar'an yoki li sihhatihi aqlan. Hozir har bittasiga misol keltiradi. Qawluhu li sidqil mutakallim bayanun li sabab alladhi awjaba taqdir al-mahzuf. Osha mahzufni nima uchun taqdir qilamiz? Shuni sababini bayon qilyapti. Birinchisi, gapirayotgan kishining gapi yolg'on emas, sidiq, to'g'ri gapirayotganligini bayon qilish uchun nima qilishimiz kerak bo'ladi? Nimandir taqdir qilishimiz kerak bo'ladi. Wa huwa tawaqqufu sidqil kalam ala hadha at-taqdir. Masalan, misol keltiryapti. Qawluhu mislu sahihan fi qawlihi la amala illa bi niyya. Ay mislu idmari lafz as-sihhati fi qawlihi la amala illa bi niyya. Xo'p. Ay la amalun sahihan illa bi niyya. Chunki musannif mislu sahihan dedi.
sahihni mansub keltirdi. Endi mansub bo'lish uchun ay la amalun sahihan illa bi niyya deymiz ala anna la amilatu amala laysa deyapti. Kama qaddara al musannif. Shunda bittagi la nafiya lil jins mas balki laysani amalini qiladigan lo bo'ladi. Shunda amalun laysani ismi, lani ismi bo'ladi, sahihan xabari bo'ladi. Aw yoki bo'lmasa la amala sahihun deymiz ala annaha amilatu amala inna. Demak lani nafiya lil jins deb taqdir qilamizmi yoki laysa ma'nosidami? Shunga qarab turib la amala sahihun yoki la amalun sahihan deymiz. Xo'p, walaula hada taqdir nima uchun taqdir qilishga yozib muhtoj bo'lyapmiz shu yerda? Walaula hada taqdir lam yakun il kalamu sidqan deyapti. Agar shuni hozir taqdir qilmasak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana bu so'zi voqelikka zid bo'lib qoladi. Yolg'on bo'lib qoladi. Yolg'on bo'lib qoladi. Nimaga? Li anna suwar al a'mal kas-salati was-sawmi yumkin wujudaha bila niyya. Niyatsiz topilishi mumkin-ku. Ro'zaning surati, namozning surati niyatsiz topilishi mumkin. Masalan, yosh bola kelib turib, yoningizda namoz o'qisa, yosh boladan namoz surati topildimi? Surati topildi. Lekin niyatchi niyat tasavvur qilmaydi yosh bolada. 3 yashar, 2 yashar bolada shuning uchun ham namoz o'qishi e'tiborga olinmaydi yoki imomatchilikka o'tib bo'lmaydi va hokazo. Niyat qila olmaydi. Xo'p, niyat qila olmagandan keyin surati, namozning surati sodir bo'lyapti voqelikda, lekin niyat yo'q. Yoki majnun kishi mabodo bir kishini oldida yotib tursa yoki namoz o'qisa, undan niyat tasavvur qilinmaydi majnun kishidan. Demak, surat voqe bo'lyapti, lekin niyat yo'q. Hadis nima deyapti? La amala illa bi niyya, biron bir amal yo'qki illa niyat bilan bo'ladi deyapti. Lekin niyatsiz amal bo'lyaptimi voqelikda? Bo'lyapti. Agar nimadir hozir taqdir qilmasak, go'yo Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam so'zi voqelikka zid bo'lib qoladi, yolg'on gapirayotgandek bo'lib qoladi. Shu bizlar hozir shu yerda nimanidir taqdir qilishimiz kerak, so'z Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning so'zi voqelikka zid emas, sahih bo'lishligi uchun nimadir taqdir qilamiz. Shuni taqozo qiladi. Shuning uchun dalalatul iqtido deyapti. So'z o'zi sidiq bo'lishligi uchun Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning so'zi yolg'on bo'lib qolmasligi uchun taqdir qilishimiz taqozo qiladi. Bu o'sha sahih degan kalimani taqdir qilsak, shunda hech qanday voqelikka zid bo'lmaydi. Shunda nima degan ma'no beramiz? La amala sahihun illa bi niyya desak, niyatsiz amal sahih emas bo'ladi. Shar'an shariat nazarida niyatsiz qilingan amal sahih emas degan narsa kelib chiqadi. Shunda voqelikka hech qanday zid bo'lmaydi bu. لأن صور الأعمال كالصلاة والصوم يمكن وجودها بلا نية فكان إدمار الصحة من ضرورة صدق المتكلم ده. ومثاله أيضا قوله صلى الله عليه وسلم لذي اليدين لما قال له أقصرت الصلاة أم نسيت قال كل ذلك لم يكن ذو اليدين قرأتب نبي صلى الله عليه وسلم qasurati as-sala am nasiti ana rasululloh sallallohu alayhi vasallamga savol beradi. Namoz qisqardimi yoki isdan chiqarib qo'ydingizmi deb savol bergan Zulyadayn Nabiy sallallohu alayhi vasallamga. Shunda nima deb javob berdilar? Kullu zalika lam yakun, ikkalasidan birortasi bo'lgan yo'q deb javob berdilar. Vaholanki aniq ikkalasidan biri bo'lgandi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 4 rakatlik namozni 2 rakat o'qib qo'ydi. Qisqartirib o'qib qo'ydi. Isdan chiqarib, xullas qisqartirib o'qib qo'ydi. Lekin shar'an 4 rakatlik namoz 2 rakatga tushib qolmadi-yu. Qasr qilinmadi, lekin esdan chiqarib Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 4 rakatlik namozni 2 rakat o'qib qo'ydilar. Demak, nisyan bo'lgan, bo'lmagan emas. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kulli zalika lam yakun dedi. Birortasi bo'lmadi. Mana shu so'z hozir voqelikka zid bo'lmasligi uchun nimadir taqdir qilamiz. Nima deb taqdir qilamiz? Ay fi zanni. Ya'ni meni gumonimga ko'ra ikkalasi ham bo'lmadi. Haqiqatda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zining gumoniga binoan gapirdilar. Mana shu fi zanni degan narsani taqdir qilishimiz kerak bo'ladi. Li annahu dunal mahzufi. Chunki mana shu mahzuf narsani hozir taqdir qilmasak, yakunu kadiban, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam so'zi yolg'on bo'lib qoladi. Li'annahu qad waqa'a bil fi'li wahidun minhuma. Chunki ikkalasidan biri aniq bo'ldi. Ikkalasidan biri aniq bo'lgan. Haythu innahu sallallohu alayhi vasallam sallama min rak'atayn wa huwa sallallohu alayhi vasallam yastahilu fi haqqihi al-kadhib. Nabi sallallohu alayhi vasallam shu 4 rakatlik namozni 2 rakatdan keyin salom berib qo'ygandilar. Demak, isdan chiqarish bo'lgan. Shu ikkita ishni biri bo'lgan. Nabi sallallohu alayhi vasallam yolg'on gapirishi mumkin emas. Demak, nima qilamiz? Yolg'on bo'lib qolmasligi uchun o'sha taqdir qilamiz. Fi zanni degan narsani taqdir qilamiz. Mana shu fi zanni degan so'z muqtado deyiladi. Yoki avvalgi hadisdagi la amala sahihun degandagi sahihun kalimasi muqtado deyiladi. Tushunarligan? Demak, mana shu mafhum, qarang, ochiq aytilmayapti. Sahih kalimasi ochiq aytilmayapti. Xuddi shunday fi zanni degan narsa ochiq aytilmayapti.
Lekin shuni taqdir qilishimiz kerak bo'ladi. Gap shuni taqozo qiladi, yolg'on bo'lib qolmasligi uchun. Mana bu dalalatul iqtido deyiladi. Bu endi o'sha qarang, mantiq bo'lishidan ko'ra haqiqatda mafhum bo'lishi yaqinroq, chunki ochiq aytilayotgan yo'q, sahih degan narsa ochiq aytilayotgan yo'q. Tushunilyapti mafhumidan. Xuddi shunday fi zanni degan narsa ochiq aytilayotgan yo'q. Mantiq deb turib, g'ayru sarih degandan ko'ra to'g'ri o'sha mafhumga kirgizganlarniki afzalroq dedi muallif. Xo'p, aytayaptiki, qawluhu أو ليوجد الملفوظ به شرعا هذا معتوف على قوله لصدق المتكلم أي أو يكون الإدمار ضروريا يعني تقدر قلشم الضرور بقلادة نما أجن لأجل أن يوجد الملفوظ به شرعا شا تلفظ قلنجان نرسى شرعا طبلش أجن ونو بازلر باشقة شراح إبارة قول الله يدو كب كتاب لرد ما يجب تقديره لصحة الكلام شرعا ديدا shar'an so'z sahih bo'lishligi uchun. Bu yerda endi mayujadul malfudu bihi debdi. Hozir misoli bilan tushuntiramiz. Misl idmar fa aftara fi qawlihi ta'ala fa'iddatun min ayyamin ukhra. Li'anna al-qada la yakunu illa lil-muftir, sawa'un akana maridan aw musafira, fa li'ajli an yujada al-malfudu bihi shar'an wa huwa al-qada la budda min hadha al-idmar. Xo'p. Alloh subhanahu va taolo Baqara surasida nima dedi? Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Oyat zohirga e'tibor bersangiz, hech narsa taqdir qilmaydigan bo'lsangiz, hech narsa taqdir qilmasangiz, faman kana minkum maridan, kim kasal bo'lsa, aw ala safar, yoki musafir bo'lsa, safarda bo'lsa, fa'iddatun min ayyamin ukhra, boshqa kunlar roza tutsin dedi. To'yib safarda bo'lib turib, roza tutgan bo'lsa ham boshqa kunlar roza tutib beradimi? Yani safarda bo'lib turib, baribir roza tutdi. Yoki faman kana minkum maridan kasalu, lekin baribir kasal bo'lsa ham roza tutaman, qiynalsam ham dedi. Shu ham fa'iddatun min ayyamin ukhra. Qazoni tutib berish kerakmi yo'qmi? Yo'q. Shar'an so'z sahih bo'lishi uchun shu yerda fa'aftarani taqdir qilishimiz kerak. Ya'ni faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'aftara fa'iddatun min ayyamin ukhra. O'sha fa'aftarani taqdir qilmasak, xoh roza tutsin tutmasin, xoh kasal holida, xoh roza tutsin tutmasin, yoki safarda, xoh roza tutsin tutmasin, qazosini o'tash kerak bo'lib qoladi. Lekin fa aftorani taqdir qilsak, shunda gap to'g'ri bo'ladi-da, kasalligi sababli rozasini ochsa yoki safarda bo'lganligi sabab rozasini ochsa, keyin fa'iddatun min ayyamin ukhra, boshqa kunlar qazosini tutib bersin bo'ladi. O'sha malfud bihi shar'an, bu yerda liyujadal malfudu, malfudu bihi shar'an nima? Bu yerda o'sha qado, fa'iddatun min ayyamin ukhra topilishi uchun nimani taqdir qilamiz? Fa aftorani taqdir qilishimiz kerak bo'ladi. Yo'q. Avvalgisi li sidqil mutakallim. Gap usiz yolg'on bo'lib qoladi. Bu yerda yolg'on bo'lmaydi. Lekin yolg'on emas, masalan, mabodo birov zohirini olib turib, zohirini oladigan bo'lsangiz, voqelikka hech qanday nimasi yo'q, zid bo'layotgan joyi yo'q. Faqat oyatni zohirini olib turib taqdir qilmasangiz, nima ma'no kelib chiqadi? Safarda bo'lsangiz, kasal bo'lsangiz, har qanday holatda qazosini o'taysiz, agarki kasal holatda roza tutgan bo'lsangiz ham. Bu yerda hech qanday yolg'on narsa kelib chiqmayapti, taqdir qilmasangiz. Lekin shar'an hukm to'g'ri kelish uchun fa aftorani nima qilishimiz kerak bo'ladi? Taqdir qilishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun avvalgisi nima deymiz? Ma yajibu taqdiruhu li sidqil kalam. Mana bu ma yajibu taqdiruhu li sihhatil kalam shar'an. ما يجب تقديره لصحة الكلام شرعا. جاب شرعا صحيح بولش لجوشن تقدير قلشمز واجب بقولاده. يانا بالتمثال كيتريابتو ومثله أيضا قوله تعالى فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية دد. سلردان كم كسل بوسا يوكي أو به أذى من رأسه. صاتش ده برامبر أزار بيردقان نرس بوسا شا صاتش بتلاب كيت كان بوسا يوكي وهكذا ففدية فدية بيرسن دد. لكن kasal bo'lgan kishi yoki sochi bit bo'lgan kishi doim baribir fidya berish kerak bo'ladimi? Yo'q. Balki qachon fidya beradi? Fa halaqa ra'sahu fa fidya. Shu boshida bit ko'payib ketganligi uchun ihrom holatda bo'lsa ham unga nimaga ruxsat beriladi? Sochini olishga ruxsat beriladi, o'sha bitni boshidan ketkazish uchun sochini olishga to'g'ri kelsa sochini olaver deyiladi. Sochini olsa endi fidyasini beradi. Shu fa halaqani agar aytmasangiz, kasal bo'lgan kishi sochini olsin, olmasin, zarurat bo'lsin, bo'lmasin fidya berish kerak degan narsa kelib chiqib qoladi.
Demek şu yerde fehalaka degenini ne kılamız? Takdir kılamız. Kavluhu ev aklen dedi. Bana bu indi üçüncü sebep. Demek üçün gahıda takdir kılamız. Üçüncü sebep ma yecibu takdiruhu li sıhhatil kelami aklen. Aklen gap sahih buluşluk için takdir kılışka doğru kip kaladı. Bu üçüncü sebep. Hop, misal keltiradi. Ev aklen hada ma'tufun ey ev yekunul idmaru daruriyen gahıda takdir kılışımız zaruri buladı. Nemege? Li ecli en yucedel melfudu bihi aklen. والتعبير بالوجود ليس بجيد قرين من شو يرده ليوجد الملفوظ به شرعا دده يقارده ويرده ليوجد الملفوظ به عقلا دده والتعبير بالوجود ليس بجيد شو ليوجد الملفوظ به دغان عباره يخشمس تيبته ولو قال ليتوقف صحه الكلام عليه شرعا وعقلا لكان اجود اكثر اصولي لازم انا شو عباره نقول ليده شارح ايتكن عبارهنا يعني جاب شرعا يوكي عقلا توغرو بولوشو اچن تقدر قلش كيري بوغان معنا ديلسا يخش بولارد لكان أجود لأنه ليس المتوقف على التقدير هو وجود القضاء بل صحة الحكم بإيجابه على المريض والمسافر ديبت چونك يوجد الملفوظ به شرعا ديسيس لأنه ليس المتوقف على التقدير بز تقدر قلشمز قضاء طبلش لغي اچن تقدر كما يبمز ده قضاء طبلش اچن تقدر كما يبمز بل صحة الحكم بإيجابه على المريض والمسافر Kesel bilen musafirge, senge kaza öteş vacip deyişimiz için takdir kılışımız gereği buladı. Şöyle. Kavluhu misrul vat'i, ey idmaru lefzil vat'i fi kavlihi ta'ala hurrimet aleykum ummahatukum, ey hurrime aleykum vat'u ummahatikum. Fe innel akla ye'bâ idâfetet tahrimi ilel a'yân, fe vecebe li zâlike idmaru fi'lin yete'allaku bihit tahrim. خب حرمت عليكم امهاتكم onalaringiz sizlarga harom qilindi onani o'zi harom bo'lmaydi lekin onaga taalluqli nimadir harom bo'ladi onaga taalluqli bir fe'l harom bo'ladi tahrim fe'lga taalluqli narsa demak shu onaga taalluqli qaysidir fe'l bu yerda harom qilinyapti shuni taqdir qilishimiz kerak bo'ladi shunda hurrimat alaykum nikahu ummahatikum yoki hurrimat alaykum watu ummahatikum onalaringizni nikoh qilish sizlarga harom qilindi degan biron bir nimani taqdir qilishimiz kerak bo'ladi. Bu endi sihhatil kalami aqlan. Aqlan gap nima bo'lishi uchun, sahih bo'lishligi uchun deyapti. Bundan ham ko'ra ochiqroq misol Alloh subhanahu taoloni was'alil qariya so'zi. Was'alil qariya aqlan to'g'ridan to'g'ri qishloqni o'zidan, uylarni o'zidan savol qaratilmaydi. So'rash imkoni yo'q, lekin vasal ahlal qariya. Qishloq ahlidan so'rang degani. Tushunadigan? Demak, shu ahlni taqdir qilishimiz kerak bo'ladi, li sihhatil kalami aqlan. Aqlan o'zi gap sahih bo'lishligi uchun faqatgina quruq devorni o'ziga, qishloqqa borib devorlarni o'ziga savol qaratmaysiz. Savol odatda qishloq ahliga qaratiladi. Demak, mana shu ahl kalimasini taqdir qilishimiz bu o'sha muqtado deyiladi, ahl kalimasi. Mana buni dalalatul iqtido deymiz. Dalalatul iqtida. Uchta sababi bor. Uchta sababi bor ekan. Endi inshaalloh buni boshqa kitoblarda zikr qilishgan. Ba'zi kitoblar zikr qiladi, ba'zilar yo'q. Muqtado umumni ifoda qiladimi, yo'qmi? Masalan, rufi'a an ummati al-khata'u wan-nisyanu وما استكره عليه رفع عن امتي الخطا امتمدن خطا كوترلغان هیچ kim xato qilmaydimi savol hech kim xato qilmaydimi xato qiladi qaytaga kullu ibn adama xato dedi qanday unda rufi deyapti demak mana bu yerda hozir gap li sidqil mutakallim mutakallimni yolg'on aytgan so'zi yolg'on bo'lib qolmasligi uchun nimada taqdir qilishimiz shartmi Zohirni olaman desangiz, hozir xato ko'tarilgan deyapti, holanki boshqa hadis kullubni adama xato deyapti. Mana bu yerda ham nimaga muhtojmiz? Taqdir qilishga muhtojmiz, dalalatul iqtido bor. Lekin rufi an ummati ismul xatomi yoki damanul xatomi yoki hukmul xatomi bir qancha ehtimollar bor. Shu ehtimollarni hammasini taqdir qilaveramizmi, umumni ifoda qilam degani shu. Yo bittasini taqdir qilishimiz shartmi? Tushunarlimi? Bu ixtilofli masala. Shunchaki hozir ishora qilib ketyapman. Bu
keyin gohida umum mabhaslarda odatda buni zikr qilishadi. Umum bobida odatda zikr qiladi, lekin musannif zikr qilgan yo'q bu masalani. Abu Ishaq Shirozi nimada zikr qilgan? Luma kitobida zikr qilgan, boshqa usuliylar ham zikr qilgan. Tayyib qala قوله الثاني الإيماء والإشارة وفحو الكلام ولحنه الثاني من أنواع دلالة المفهوم دلالة الإيماء والإشارة وهما بمعنى واحد إيماء وإشارة بالتمان هذا ديابت على ما مشى عليه المصنف كغيره مصنف اختيار خجانسوس ذكره ويرى كثير من الأصوليين أن بينهما فرقا لكن كب أصولي لار بإكتا dalolatni orasida farq bor deyishadi. Imo boshqa, ishora boshqa. U farq nima? Wa huwa anna dalalata al-ima mukhtassatun bi fahmi at-ta'lil min as-siyaq dun at-tasrih bihi kama sayati fi masalik al-illa. Dalalata al-ima siyoqdan nima tushunish? Biron bir hukmning illati falon narsa ekan yo falon sifat falon bir hukmni illati ekan degan narsani tushunishimiz bu dalalatul ima deyiladi. Bu masalikul illa bobida keladi. Haythu sammahu ima'an va tanbihan va lam yusammihi isharatan. Wa dalalatul ishara al murad biha isharatu al-lafz ila ma'nan ghayri maqsud min siyaqihi walakinahu lazim lil ma'na alladhi siqa al-kalam min ajlihi. Oldin dalalatul ima ga bitta misol keltirsak masalan la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Xo'p, Alloh taolo nima uchun yahud va nasoralarga Allohning la'nati bo'lsin dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam? Nima uchun Allohning la'nati bo'lsin dedi yahud va nasoralarga? Illati nima? Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Hozir la'natlanishligini illati, sababi ular anbiyolarini qabrlarini masjid qilib olishdi deb ochiq aytilmayapti. Lekin shu siyoqdan biz hukmni illati, la'natlanishni illati nima? Qabrlarni masjid qilib olish ekanligini tushunishimiz mana bu dalolati ima deyiladi. Tushunarlimi? Faqatgina nimaga xos bu? Dalolatul ima ta'lilga xos. Bi fahmi at-ta'lil min as-siyaq dun as-tasrih bihi. Ochiq aytilmayapti buni illati falonchi deb. Ya'ni la'natlanishligini illati masjidlarni qabrlarni masjidga aylantirib yuborishi deb turib ochiq aytilmayapti-yu, lekin so'zdan shu narsa tushuniladi. Agar buni illati demasangiz, ya'ni qabrlarni masjidga aylantirib olish la'natlanishligini illati demasangiz, unda la'anallohu bilan bu ikkita orqasidan ittahodu qubur anbiya masajid zikr qilishi nima aloqasi bor? Hech qanday ma'nosi qolmaydi. Shu gap ma'nodan xoli bo'lmasligi uchun buni nimasi ekan, illati ekan deymiz. Mana shu illatni tushunish dalalatul ima deyiladi. Ammo dalalatul ishorachi farqlaganlar nazarida dalolatul ima demak nimani tushunish? Illatni tushunib olish. Ochiq aytilmagan bo'lsa ham illatga ishora qilingan bo'ladi. Masalikul illada hali yana keladi buni boshqa misollari. Buni dalolatul ima deymiz. Dalolatul ishora deb nimaga aytilar ekanmiz? Al muradu biha isharatu al-lafz ila ma'nan ghayri maqsud min siyaqihi walakinahu lazim lil ma'na alladhi siqa al-kalam min ajlihi. Aslida gapdan maqsad qilinmagan bo'ladi-yu. Gapda maqsad qilinmagan bo'ladi-yu, lekin gapda o'sha narsaga ishora bor. Shu narsaga ishora bor. Mana buni dalalatul ishora deyiladi. Lazimun lil ma'na alladhi siqa al-kalam min ajlihi. Gap boshqa narsa haqida ketyapti-yu, lekin shuni orasida boshqa narsaga ham ishora bo'ladi. Bu dalalatul ishora deyiladi. Hozir misoli keladi inshaalloh. Xo'p. Qawluhu ka fahmi 'illiyati as-sariqa في قوله تعالى والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما هذا مثال دلالة الإشارة ديت أي تمسكي بل هو مثال لدلالة الإيماء شنو اللي جاء شو عند بو مثال لدلالة الإشارة ديت مصنفنا نزد إشارة ولا إيمان فرق لما ده فرق لما جندن كين إشارة جند ما ديت مثال خفيف تريبت لكن بز أكثر أصولي لا فرق لجندك فرق لديان بسيك هذا بو مثال نما جا مثال بولاد دلالة الإيماء جا مثال بولاد dalalatul ima e'tibor bering fa innal ayata dallat bi ibaratiha ala wujubi qat'i yadi sariq va sariqa oyatni zohiri nimaga dalolat qilyapti va sariq va sariqa o'g'ri erkaklarni va o'g'ri ayollarni qo'llarini kesinglar dedi qo'llarini kesinglar qo'l kesish vojibligiga dalolat qilyapti xolos
لأن هذا هو المعنى المقصود منها. آيتن أساسي مقصدا ما نشو قول نكيس واجب لجنة بيان قلش أور شنة يك أور أيالنا قول نكيس واجب إكان لجنة بيان قلش ما نشو أساسي مقصد. ويفهم من الآية أن السرقة هي علة القطع، لكن آيتن يانا نمت شنة لده قول كيسشن إلا سبب أغرلك إكان لجنة شنة لده. وهذا المعنى غير مقصود من سياق الآية بو خاص قلم مجان، فتكون دلالته عليه بالإشارة. شنو إشارة دب أي تامز ديابته، لكن درس راغب أيتك وش تعليلنا شنو شمس بو إيما دي لاتدك شو دلالة الإيما جا مصارب ولا دبو. خب ومن الأمثلة أيضا ما نبو إكنش مصال دلالة الإشارة جا مصارب ولا دوش تفريق خجان لار نزدة دلالة الإشارة جا مصارب ولا ده. وحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم آيات، فإن الآية دلت بعبارتها على إباحة إتيان الزوجة في ليلة الصيام. آيات نما قد الله تخلي يبته روزة كيشلارة كشي أيالغي يقن لقلش حلال إكان لينا بلدر يبت آيات، أي في أي وقت من الليل إلى آخر جزء منه يبت. چونك أحل لكم ليلة الصيام ديدا ليلة الصيام ليلة كيشانا حما قسمنا وزيشي قالاد كيشانا حما قسمنا وزيشي قالاد شندي إكان كيشانا آخرغي قسم گچه شو اش حلال اکن لگه ایتلی یابد. چون دیم اساسی مقصد شو آیتتن گزلنگه مقصد شو. این قرین و یفهم من الآیتی صحت صوم من اصبح جنوبا دیابد. لیکن آیتتن نمه معنا علامس نمه گه اشاره بار جنوب کشنه روزه صحیح اکن لگه اشاره بار. جنوب کشنه روزه یعنی جنوب حالتن نیت قصه بولده. جنوب کشه یومی تروب روزگه نیت قصه جایز اکنلگیگه دلیل بار. لیکن آیت قلن ظاهرده هیچ کنده با حق دیگه پیتیب کنی یک جنوب حق دیگه پیتیب کنی یک یکی جنوب تو روزه حق دیگه پیتیب کنی یک. لیکن شو نرسه گه اشاره بار نمگه فإن امتداد الإباحة إلى قیدتا آدیک بو حکم نه فإن امتداد الإباحة إلى آخر جزء من الليل دمک ایالگه یکنلگ قلش مادامی که نمگه چه رخصت اکن آخر وقت که چه رخصت اکن يستلزم بنا نمكب چقدر أن الصائم قد يصبح جنوبا دمك شو اشت قبولش بلا عزا عيد كان بسا جنوب خالته بولاده حال يوم مجان بولاده لعدم الوقت الذي يتسع للاغتسال وصول كلشك وقت خو مجان بولاده. وهذا المعنى غير مقصود من سياق الآية من أبو جاب من أشوف كمن بيان كلشون كما جند آيات من أشوف كمن بيان كلشون كما جند فتكون دلالته عليه بالإشارة دمك بو دلالات من ما ديمس إشارة بلا أولن ديمس شو دلقة أنا بقول دلالة الإشارة دي لادة أصل ده جاب أو شن كت ما يبت وحق تكت ما يبت باش كنا رسا خد كت يبتيو لكن شو إنه لازم دان باش خبر حكم أولن ساب ودلالة الإشارة دي لادة دلالة الإشارة قاعدة تينا قيس إنه مثال كيل ترشده أولمر وحمله وفصاله 30 شهرا آية بلان والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. من شو إكتا آياتان ولما لرن من علش كان وحمله وفصاله بالان قارن دك وترب ونشتا أجرتش خنش آي ديلد 30 شهرا ديلد 30 ديلد باشك آياتا طولق إمزش خنش 2 يل ولش أيتلد دمك 30 أيدان 2 يل أيرب تشسيس خنش قلاده 6 أي قلاده. دمك أقل مدة الحمل 6 أشهر حملنا إين أز 6 أي ديجان حكمنا علش كان وحالاً كإكل آيات الله خد أبقرسيز منا بو حكمنا نما بيان كلش شين آيات كيماد سياق وحق تماسده لكن شو إكت آيات جملة بتر منا بو حكم ملانش قش بيان دلالة الإشارة ديش كان شو نلقى دلالة الإشارة ديش هذا يكتبوا مثلا بيع المعاطاة جائز مو جائز ماس مو خلاف بار شو ديم أكثر علماء لا جائز زيد شافي لا نزد جائز ماس شافي لا نزد جائز ماس بيع المعاطاة صورة نما كلب دكان كلب إن دمي aldım sattım demesten pulunu verip tavarını alıp geçiş elbette satıp aldım diyorsunuz yok ki aldım diyorsunuz nerede sattım diye iş gereğiydi icap kabul buluş gereğiydi lakin bey'ül mu'ata caiz degenler nima nedelil kılışken hanefilerden kasani rahimahullah festebşiru bi bey'ikum alladhi bay'tum bihi ayetinde el-hıyan
öz yolunda cihatka çıkıp canını dahil etkenler, Allah Teala nima dedi? فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْعِكُمُ الَّذِي بَايَعْتُمْ بِهِ dedi. Şunu bey de betedi. Ve halen ki öz canını fedakil etken kişi aldım sattım da etmedi mi etmedi mi? Etmeseyim Allah bey de betedi. Demek bunda işare var ki بَيْعُ الْمَعَاتَ جَائِزِ كَنْلِيهِ gidişedi. Şöyle. Lekin ayet özü cahat hakkıda ket yaptı. Demek hakkıda ketme yaptı. بَيْعُ الْمَعَاتَ جَائِزِ كَنْلِيهِ gidişedi. Hakkıda ketme yaptı. لَمْ يُسَقِ الْكَلَامُ لِأَجْلِهِ O hakkıda gap ketme yaptı. Lekin şunge işare bulsa bu delalet-ül işare deyiladı. Hakkıza. Şöyle. Lekin bu sufiler nazdaki işare emas. Tafsir-i işari deyip koyadı. İşari tafsir var deyip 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 karamitalar gibi okşap batını dağılatma gibi manolarına yetişedi. Bu başka nersa. Hop, şu yerde tohtayımız. Kagen kısımlarını kengi derse kaldıramız. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent nestağfiruk ve netubu ileyh.